Barchalarga salom, bolalar, sizlar bilan Frezi bugun bo'ldi. Bugungi rolikimiz Bulldropda 6000 Bullcoinga balans to'ldirib oldik, bolalar. Necha yuz chiqashi hozir sizlar bilan birga ko'ramiz. Bolalar, oldin eslatib o'tay, o'tgan videoni 100 ta like qilibsizlar. Man коралли qo'yaman dedim. 40 ta odamga ishlaydigan 49 talik коралл qaysi joyga yashirib qo'yganman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar, o'tkazib yubormanglar, chunki u 1 sekundda сразу yo'q bo'lib qoladi. Umuman topa olmaysizlar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, topa olasizlar. Xo'sh. Bolalar, videoni boshlashdan oldin man sizlarga bitta narsani eslatib o'taman. Bolalar, bu videoga yana promokod qo'yilgan. Sizlar 200 ta like qilsanglar, 99 talik Elon Musk degan кейс qo'yaman. Agar sizlar 100 ta like 100 ta like qilsanglar, Коралли degan кейс qo'yaman keyingi videoda. Agar вообще 80 90 ta like yig'sanglar, keyingi videoda promokod qo'ymayman. Xo'sh, bolalar, agar 200 ta like qilsanglar, ikkita Elon Muskdan promokod qo'yaman, 99 talik 15 ming narxi, lekin sizlar uni bepulga ocha olasizlar. Faqat 200 ta like qilinglar. Так, bolalar, videoni boshlashimdan oldin man o'zim Telegram kanalimni tavsiya etaman. Har kuni promokod o'ynaymiz. Qimmat qimmat promokodda o'ynaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin, tushga promokod tashlaganman, Кораллиga tashlaganman, bir kun qilganman, har xil challengelar qilganman, bolalar. Sizlar просто так obuna bo'lib qo'ysanglar, mana konkurs ketyapti, mana 30 ta odamga ishlaydigan 19 talik 30 ta odamga ishlaydigan promokodlar ko'rishingiz mumkin. O'shaning uchun videoga obuna bo'lib qo'yinglar, keyin qachon chiqishini ham videoni mana shunda yozaman. Ya'ni sizlar ulgura olasizlar bemalol. Ссылка si kommentda yoki profilda bo'ladi, bolalar, o'shaning uchun o'tib qo'ying. Boshlashdan oldin, bolalar, qanaqa balans to'ldirmasanglar, menyuni bosasizlar, sal pastroqga tushsanglar, пополнить баланс. Пополнить баланс bosgandan keyin, bolalar, Uzcard, Humo, Visa, Uzcard, Humo, yana Click, Payoneer, Steam, kriptovalyutalardan ham to'lashinglar mumkin, bolalar. Bolalar, misol uchun sizlar 30 ming tashlamoqchi bo'lsanglar, sizlarga 150 Bullcoin yoki 140 Bullcoin beradi. Так, bola, sizlar Freeze 20, Freeze tepalik deb yozsanglar, keyin Freeze 1, Freeze 2, Freeze 3, Freeze 4 deb yozsanglar, sizlarga 20% omad qo'shib beradi, 20% sizlarga balansinglarga qo'shib beradi. O'shaning uchun manikini teringlar: Freeze 20, Freeze tepalik, Freeze 1, Freeze 2, Freeze 3, Freeze 4. Xullas, shunaqa promokodlarim bor. Xo'sh, bu yoqda Stand Kz2, Roblox, Genshin Impactlar bor, bolalar. Bu yoqda Bullpass ham bor. Mana qaranglar, bolalar. Bu yoqda qimmat ola olasizlar bepulga. Faqat sizlar задания ni bajarishinglar kerak. Кейс ochsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda игры bor, mana o'rtani bossanglar ham chiqadi. Mana bu yoqda upgrade, kontrakt, crash, лесенка, sapyor. Bunda nima qilaman desanglar, bu yoqda Bullcoinlarni ko'tarishinglar mumkin, bolalar. Xo'sh, qaranglar, bolalar, man videoni boshlashdan oldin bitta mana shunaqa tushirib qo'ydim, 19 tagami tushirib qo'ydim. Qaranglar, bolalar. Man sizlarga просто o'ynab ko'rsatib beraman. Sizlarga o'ynab ko'rsatish uchun buni olib qo'ydim. Mana, bolalar, 500 taga qildik, qaranglar, bolalar. 56% shans. Ko'rdinglar, уже tushdi. Уже tushdi. Biz foydadamiz, qaranglar, уже 290, почти 300 Bullcoinni 600 qilib oldik. Gol. Yo, to'xtanglar, bolalar, biz boshqacha кейс ochmoqchi edik. Bullpassda ham yaxshi narsalar olsanglar bo'ladi. Ko'rsatib o'tdim, bolalar. Так, bola. Qaranglar, bu yoqda Telegram, Kontakt bor, ya'ni nima qilaman desanglar, sizlar u Telegraminglarni ulab kanaliga obuna bo'lsanglar, Bulldropni shaxsiy kanaliga obuna bo'lsanglar, sizlarga kuniga ocha olasizlar va kontakt bilan kuniga tekinga ocha olasizlar. Bu ya'ni yaxshi degani, bolalar. Xo'sh, mayli, gap cho'zmasdan кейс ga qaytamiz. Bola, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. 2K ga harakat qilamiz, bolalar. Так, Pelledan ochamiz, bola. Birinchi bo'lib bitta obunachim aytuvdilar, yana Pelle oching deb. Hop. 10 tali ochib ko'ramiz. Risk qilamiz, bola, risk. Katta risk qildim. Xo'sh, bolalar, ovozni o'chirib qo'yamiz, chunki ovoz bo'lmaydi. Xo'sh, bola, voy, 2000 tushib yubordi. 2000 tushdi, bolalar. Pelle yediryapti что-то. Pelle yomon yediryapti. Baribir minusdamiz, bola. 1000 tushib bersa ham, 2000 tushib bersa ham, baribir biz minusdamiz. Yomon minusdamiz. 4000 minus berib yubordi, bolalar. 4000 plyus berish kerak edi. Bola, Telegramga o'tib olinglar. Telegramda ham qiziqarli joylar bo'ladi. Bemalol o'ta olishinglar mumkin. Kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun stream bo'ladi, adashmasam. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bolalar, sizlar uchun qanaqa zo'r promokodlar beryapman. Так, go, 10 talik ochamiz. Bola, nima tushar ekan metrolidan? Так. Voy, kiyim tushdi, kiyim 1000 ta turadi, yaxshi kiyim tushdi. 3000 ta ko'rishingiz mumkin, уже 3000 ta tushdi. Sekin-sekin balans qaytaramiz. Так, yaxshi bosh tushdi, 1000 ta turadi. Xo'sh, nechta? 4000 ta. Voy, mana уже balansga qayta oldik, bolalar. Yana 10 ta ochamiz, bu yoqdan suramiz. Agar bittadan minus bersa. Xo'sh, так. Уже minus deb o'ylayman. Но, uncha minus bermadi. Xo'sh, bolalar, bizda 6000 ta bulcoin qoldi. Endi sekin buni 8100 ga chiqarishga harakat qilamiz, bolalar. Xo'sh, kommentariyada qanaqa keys ochishimni yozib qoldiringlar. Keyingi videoda o'sha keyslarni ochaman. Так, 2K ga ozgina qoldi, bolalar. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Так. 2K bo'lsa konkurs qilaman, bolalar. Xo'sh, bolalar, mana shu keysga o'tib oldi. 5 10 talik yetmas ekan, 5 talik ochamiz hozir, nima tushar ekan? 599 taligi 599 ta turar ekan. Voy, 430 tushib bergandan nima? Voy, yomon yedirdi, так yedirsa ham. Так, endi men o'ylayman yaxshi beradi deb. Но, bermayapti. Пропуск bilan go. 5 talik, go, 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 go. 7000. Nima tushib berdi, bolalar? Voy, бля. 206. Так, 171, 171 yedirdi. Yana o'zimiz ham balansga qaytib oldik, bolalar. Osholmaymizmi? Faqat mana shu 6000 dan osholmaymiz, bolalar. Так, bu yoqda biza mana shu, yo'q, Tanijirodan ochaymi? Go, bola, Tanijirodan 10 talik ochamiz. 490 ta, yo'q, 590 ta turar ekan. Adashibman. Так, go, sizlarga ko'rsatib beraman Tanijironi qanaqa omadi bor ekan. 596 ga ochdik, mana 607 ta. Voy, пропуск bilan ochib yubordim. Bizga tishlar ham beryapti. Videoni oxirigacha ham ko'rsanglar, tushuntirib o'taman. Так, nechta? 724, yaxshi. Kichkina keyslardan ochib ko'paytirishga harakat qilamiz. Уже bu yog'iga. Так, mayli, bola. Endi biza hozir Megalodonni ochaman yokida Poseidonni ochaman. Sizlar uchun, bolalar, qiziqarli bo'lishi uchun. Так, risk qilmoqchiman, bolalar. Xo'sh. Так. Mana shu Elon Musk, agar 200 layk qilsanglar, mana shu promokodni beraman sizlarga. Ya'ni videoga qo'yaman yana. Man последний shansni qilib ko'ramizmi? To'xtanglar, bolalar, go. Mana shundan tushmaguncha ochamiz. Go, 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 go. Ketdi. 03 tushmadi. Так. Да, 3 ta ochamiz, tushmasa tushmadi. Tushsa tushdi. Oxirgisini пропустить. Voy, пропустить bilan ochmoqchi edim. Mayli, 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 to'xtadi deb o'ylovdim, lekin to'xtamadi, bolalar. Bu yoqdan сразу suramiz. Bu bo'lmadi. Последний shans, umuman последний shans ham emas. Oxirgi imkoniyat, ya'ni. Ну, bola, biza eng qimmatidan emasu Megalodonni ochmoqchiman. Так. Qani bu yoqda Megalodon endi? O'tib ketdim, o'tib ketdim. Mana Megalodonni ochib ko'ramiz. Hozir bizga nima tushar ekan, bola? Kommentariyada yozib qoldiringlar, yoki yediradi, yoki yedirmaydi. 10 talik ochamiz, bola, bizga tishlar ham beradi. Mana 6,5 mingta beryapti, bola, bizga. Так, yaxshi Bugatti. Yana Bugatti. Yaxshi. Так, nima deb o'ylaysizlar? 11 ming. Voy, nima tushdi, bola? Voy. Barchalarga xayr, bola. Sizlar bilan Frizi Pabogim bo'ldi. Sizlarga ko'rsatib beraman, bola. Mana bu yoqda обменник Poseidonani bosasizlar, bola. Mana qaranglar, biz hozir tekindan tekinga olamiz hozir, qaranglar. Keys ochdik, chunki bizda 17 mingta tish bor. Go, bosamiz. 8100 ga уже ko'rishinglar mumkin, bola. Endi buni upgrade qilib ko'ramiz, bola. Chunki bizga 8100 ga yetyapti. Qayerda paydo bo'ladi desanglar, menyu bosasizlar, личный kabinetda, shaxsiy kabinetda, ya'ni paydo bo'ladi. Hozir men buni 5000 ga qo'ymoqchiman. Yo'q, mayli, 4000 taga qo'yaman, bolalar. 4200 taga qo'yaman. Voy, 42 000 bo'lib ketdi. Так, bolalar, mana 43 000. Go Bugattiga qo'yaman, bolalar. Yo'q, Bugattiga qo'yaman, bolalar. Mana 41%, bolalar, go ketdi. Ну mayli, ничего, bolalar, biz зато 8100 chiqasa, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videoda 200 layk qilsanglar, sizlarga ikkita dona Ilon Mask degan keysni o'sha videoga yashirib qo'yaman. Hammaga xayr, bolalar, sizlar bilan Frezi Pablo bo'ldi.